Respublikamiz yo'llarida harakatlanishning yagona tartib va me'yorlari belgilangan. Qoidalarda haydovchi va piyodalarning huquq va majburiyatlari aniq ko'rsatilgan. Afsuski, ayrim vaziyatlarda mazkur qoidalarning buzilishi piyodalar ishtirokidagi ko'ngilsiz hodisalarga sabab bo'lmoqda. Belgilangan joydan yo'lni kesib o'tayotgan piyodaga yo'l bermagan haydovchilardan izoh so'ralganda turli sabablarni vaj qilishmoqda. Moshini to'xtaganini ko'rdim-da, piyodani ko'rmadim. Avtobus oldi ko'rmadim men uni, avtobus oldi. To'xta olmadim. Hadimni tanladim. Piyodalar uchun ham majburiyatlar belgilangan bo'lsa-da, ayrimlari ushbu tartibga rioya qilmasdan belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tib, o'z salomatliklarini xavf ostiga qo'yishmoqda. Ulardan qoidabuzarliklari bo'yicha izoh so'ralganda esa, bilmasdim. O'shuncha endi birinchi marta o'tyapman. Uzoqroqda o'shanga yaqinroq joydan shoshitganlarasi. Odamlar yo'ldan o'tyapti, shuncha tez o'tib yo'ldan o'tolaydi. Piyodalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida joriy yilning 30-yanvar kundan 28 fevral kuniga qadar respublikamiz bo'ylab hududlarda diqqat piyoda maxsus reyd tadbirlari o'tkazilishi belgilandi. Barcha yo'l harakat qatnashchilaridan qoidalarga rioya qilishlarini so'rab, qoidalarni chetlab o'tgan ishtirokchilarga nisbatan o'rnatilgan tartibda jazo choralari qo'llanilishini yana bir bor eslatib o'tamiz. Ushbu maxsus reyd tadbirlari davomida viloyat markazlaridagi yirik savdo majmualari, bozorlar, ta'lim muassasalari atrofida piyodalar harakatlanishini nazorat qilishga e'tibor qaratilib, avtoshoh bekatlar, metro va boshqa turdagi yo'lovchi transportlarining to'xtash bekatlari atrofi alohida nazoratga olinishi, bolalar ishtirokidagi ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish maqsadida mahallabay ishlash tizimi yo'lga qo'yilib, profilaktik inspektorlarni jalb qilgan holda targ'ibot ishlarini yanada kuchaytirilishi belgilandi.